Abdurrahmon ibn Avf, man hozir bir yaxshi ukamga aytib berdim. Bu barakangiz, boyligingizni siri nimada deb so'raganlarida sahobalar to'rtta narsada degan ekanlar. Ya'ni shu darajada salohiyatli, imkoniyatli, muvaffaqiyatli bo'lib ketganligini to'rtta sababini aytgan ekanlar. Birinchisi duo dedilar. Rasulullohning duolari dedilar. Ishda, mehnatda, kasbkorda yurgan yigitlar, duo olinglar. Ota-onaning duosini, ustozlarning duosini, zaif, nochorlarning duosini. Rasulullohning duolaridan keyin toshni ushlasam yo tilloga yo kumushga aylanib qolsa kerak degan hayol kela boshladi. Alloh shunaqa baraka berib yubordi. Ikkinchisi halol bo'ldim deydilar. Haromga qo'l uzatmadim, halollikni payida bo'ldim. Uchinchisi qo'limda saxovat bo'ldi. Saxovat.